aqoid ilmining maqsadi. Bu ilmning maqsadi dinga bo'lgan ishonchni, diniy aqidalarni qat'iy dalillar ila isbotlash va ular to'g'risidagi shubhalarni rad qilishdir. Kishini aqidada taqlidchi bo'lishdan dalil keltirish va ishonchli bo'lish cho'qqisiga ko'tarishdir. Mana shu joyda taqlid bo'lishdan dalil keltirish va ishonchli bo'lish cho'qqisiga ko'tarishdir deganda bir oz sharh berib o'tamiz. Aslida bizning ahli sunna va jamoa Maturidiyya e'tiqodi bo'yicha taqlidchining ham iymoni sahih iymon hisoblanadi. Ya'ni durust iymon hisoblanadi. Taqlidchi degani o'zi iymon e'tiqodining ta'rifi, uning mohiyati, ma'no mazmunlari to'g'risida to'liq dalil, ishonchli xabarlarga, hujjatlarga ega bo'lmasa-da, ammo ota-bobolari mo'min musulmon bo'lib yurganligi tufayli o'zining ismi musulmoncha ism bilan atalganligi tufayli yoki musulmonlarning orasida yashab o'zini mo'min musulmon hisoblab yurganligi tufayli goh-gohida musulmonlarning bayramlari bo'lmish hayit namozlariga chiqqanligi va yoki musulmonlarga xos bo'lgan ba'zi bir amallarni ro'yobga chiqarganliklari tufayli o'zini musulmon hisoblaydiganlardir. Va albatta bular bizning aqidamiz bo'yicha musulmon hisoblanadilar. Va lekin ba'zi bir aqidalar, xosatan xavorijlar, mu'tazililar va yana qandaydir adashgan toifalarning aqidasi bo'yicha taqlid borasidagi iymon sahih iymon hisoblanmaydi. Ularning ta'rifiga iymon bo'lishi uchun inson taqlidchi emas, balki o'zi iymon keltirayotgan narsalarning barchasini dalillarini, hujjatlarini, isbotlarini to'liq bilishi, ma'no, mazmun, mohiyatini to'liq anglab yetgan holatda iymon keltirishi shart deganlar. Albatta, bunday holat o'ta murakkab holatdir. U mukammal iymonning ta'rifidir. Bizda esa iymon degan buyuk ne'matga erishish uchun taqlid qilgan holatda iymon keltirsa ham biz ularni iymonlik mo'min musulmonlar hisoblaymiz. Demak, mo'min musulmon taqlidiy holda iymon keltirish martabasini o'zida qolib ketmasligi kerak. Balki mana bu yerdagi kitobda aytilayotgandek muallif rahmatullohi alayhi aytganlaridek aqida ilmining maqsadi shuki taqlidan iymon keltirgan insonlarni endi ishonchli ilmni ma'rifatli holatda iymon cho'qqisiga ko'tarilishi uchun shart-sharoit yaratish kerak. Maqsad shu. Ular o'qib o'rgansalar, ustozlardan ta'lim olsalar taqlidchilik darajasidan inshaalloh ishonchli hujjatlar keltira oladigan darajaga ko'tarilib boradilar va bu borada ularga muvaffaqiyat tilaymiz. Kitobni o'qishni davom ettiramiz. To'g'ri yo'lni izlovchilarga ochiq-oydin haqni bayon qilish bilan yo'l ko'rsatish, aksincha bo'yin tovlovchilarga esa dalil va hujjatlarni isbot etish din asoslarini ahli botilning shubhalaridan va adashtirishlaridan muhofaza qilish. Bu ilmning asosiy maqsadi esa barcha shar'iy ilmlar kabi ikki dunyo saodatini hosil qilishdir. Demak, aqida ilmining maqsadlaridan biri nafaqat taqlidan iymon keltirganlarni yuqori darajalarga ko'tarish, balki iymon keltirish borasida, aqida borasida turli tuman adashgan firqalar bor, jamoalar bor, guruhlar bor. Ularning aqidaga qo'shgan bid'at va xurofatlari yoki bu borada qilgan ixtiloflari, tortishuv, nizo, husumatlarga barham berish. Ularni ham o'rtalarini isloh qilish va sof aqida sari, hidoyat sari yetaklash va ularni adashib qolish, yarim yo'lda qolib ketishlardan muhofaza qilib, ko'zlangan maqsadgacha manzilgacha yetib bormoqligini ta'minlash, demak bu aqida ilmining maqsadi bo'lar ekan.